Mamlakatimiz mustaqilligining 29 yilligi sharafiga sen qudrat manbai, saodat maskani, jonajon O'zbekistonim shiori ostida Olmaliq konmetallurgiya kombinati korxona va bo'linmalarida bayram tadbirlari bo'lib o'tdi. Ana shunday tantanalardan biri 29 avgust kuni ijtimoiy obyektlar boshqarmasida sanitariya gigiyena talablariga rioya qilgan holda ko'tarinki ruhda nishonlandi. Boshqarmaning bir qator ishchi xodimlari hamda bilimdonlar maydoni, mening quvnoq oilam va mustaqillik mening taqdirimda tanlovlari g'olib va sovrindorlarini tantanali ravishda taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Olmaliq konmetallurgiya kombinati yangi texnologiyalar markaziy laboratoriyasida ham bayram shukuhi o'zgacha sezilib turdi. 29 avgust kuni laboratoriya mehnat jamoasi mamlakatimiz mustaqilligining 29 yilligini ko'tarinki tarzda nishonlashdi. Mehnat jamoasini bayram munosabati bilan tabriklash uchun so'zga chiqqan yangi texnologiyalar markaziy laboratoriyasi boshlig'i Galina Ivanova hamda laboratoriya kasaba uyushmasi qo'mitasi raisi Sardor Xolboyevlar mustaqillik bergan imkoniyatlar va ulardan oqlanib foydalanish har birimizning burchimiz ekanligini ta'kidlashdi. Bayram arafasida faol, mehnatsevar, tashabbuskor va jamoat ishlaridagi faolligi uchun Olmaliq konmetallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati rahbariyati, kasaba uyushmasi qo'mitasi hamda yoshlar ittifoqi yangi texnologiyalar markaziy laboratoriyasi ishchi xodimlarini tashakkurnoma va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlashdi.